Assalomu alaykum hammalarga. Bugun uzoq kutilgan video, uzoq kutilgan vlog SideFX Houdini yoki Houdini xalq tilida Houdini deb nomlangan dastur haqida bo'lib o'tadi. Houdini dasturining imkoniyatlari, industriyasi, undan tashqari versiyalari haqida ozgincha gaplashib o'tamiz. Ve imkon qadar bugun dasturni non-commercial, ya'ni nekommerchiskiy, umuman pul topish uchun mo'ljallanmagan, faqat hobby sifatida ishlatib, o'rganib, foydalanish uchun mo'ljallangan versiyasini o'rnatish ham ko'rib o'tamiz. Ko'rib o'tganingizdek, Houdini and Unreal Engine. Unreal emas, engine emas, Unreal Engine yoki. Hop, ikkalasi bilan bir-biri bilan to'g'rirog'i juda ham kelishib ishlaydigan dasturlar ikkalasi ham. Undan tashqari 3D Max bilan ham va Blender Maya bilan ham ancha-muncha chiqishib kelishib ishlaydi Houdini dasturi. Hop, produktlar bo'limiga o'tsak, masalan, Houdini'ni mamette bir nechta variantlari bor. O'zi eng qiziq bo'ladigan joyi, masalan, Houdini Indie. Indie litsenziyasini ko'rishimiz kerak. Indie bu bizda yiliga masalan 269 dollar ekan. Indie litsenziyasi modeling, character rigging animation bor ekan. VFX, particle dynamics, terrain, har doimgidek rendering, lighting, texturing, game devga ham tool'lar bor. Houdini engine va mashinani Maya, Max, Cinema, Unity, Unreal bilan konkretni birga bir bog'lab beradigan instrument hisoblanadi Houdini engine. Hop, mana bu yerda sotib olsak bo'ladi. Masalan, buy bosadigan bo'lsak ko'ramiz. Hop, mana bu yerda uje. Tak. Oldin my profil kiramiz. Mana uje naqa bor. Hop, produktdan yana o'sha engine'ga qaytib mana buyni bosaman. Sotib olishi. Hop, individual holatda. Tak, 2 yil oladigan bo'lsak 399 USD dollar bo'lar ekan, 26% o'zimizga olib qolar ekanmiz. Ya'ni nima deydi? Chegirmasi bo'lar ekan biz uchun. Masalan, add to cart bosamiz. Hop, 1 yilga check out bosamiz. Hop, mana ko'ramiz, ism, familiya, hamma narsani kirgizib. Tak. Mana bu yerda country deganiga o'tadigan bo'lsak, menga eng qonirli bo'lgan narsa O'zbekiston. O'zbekiston bor, ko'rayotganingizdek. Mana Andijon, Buxoro, hammasi chiqib qotdi. Masalan, Toshkent tanlab qo'ysak, uje nima deydi? Foydalansak bo'ladi, bemalol. Mana bu yerda naqalarni o'qib chiqish kerak bo'ladi. Purchasing, nima uchun sotib olinayotgani hammasini. Va next u yog'i katta. U haqida ham hali xudo xolisi darslik bo'ladi. Payment confirmation complete. Hop. Endi bu haqida batafsil to'xtalamiz inshaalloh keyingi vloglarda. Biz hozir ko'rishimiz kerak dasturni imkoniyatlari haqida gaplashishimiz kerak. Dastur industriyasiga kiradigan bo'lsak, film, game, nomli virtuality. Filmga o'tadigan bo'lsak, mana bir nechta filmlar deyarli 99% holatda Houdini dasturida hatto bitta shot bo'lsa ham Houdini aralashgan bo'ladi. Yo, bo'lmadim deganda kamida bitta shot bo'ladi. Buni ko'rayotganingizdek, bu yerda masalan har xil naqalari bor. Hop, film, game dev, har xil vizriflar, portlash, explosion, montajlari fluid dynamics, protseduralni modeling. O'zi protseduralnilik xususiyati Houdini da eng cho'qqisiga chiqqan. Protseduralnilik xususiyati Houdini dasturida birinchi bor ommaga tatbiq qilingandan beri bor u narsa. Hozirgacha protseduralnilik nuke, undan tashqari
yana bir nechta dasturlarda bor, Nuke asosan compositing uchun bo'ladi. Yaqindan beri Blender dasturiga ham compositing protsedurnilik qo'shilishi boshladi. Bu yerda hozir Blenderga ham ozgincha kirib o'tamiz. Kirish maqsadida o'zi protsedurnilik haqida bir ozgincha gaplashamiz. Xo'p. Ochilishini kutamiz ozgincha qotadi. Kistati shu joyda Houdini bilan Blenderni, Unreal Engine'ni bir-biriga bog'lagan juda ham zo'r, ancha effektivnost kuchli bo'ladi. Buning uchun imkon qadar litsenziya tomonlama ham muammolar bo'lmaydi. Blender tekin, Unreal tekin. Houdini uchun oyiga yiliga $269 menimcha ishlayotgan odam uchun umuman muammo bo'lmasa kerak. Xo'p, mana bu yerda reportlarga keladigan bo'lsa, Geometry Nodes bo'limi bor. Mana Geometry Nodes bu protsedurnilikka masalan har xil attributlari bor, colorlari bor. Xo'p. Bu yerda masalan bitta add qilib, bitta obyekt qo'shib olaman, meshdi. Masalan circle qo'shib turib, mana bu yerda new bossam mana shu protsedurnilikka naqqa beradigan nodlar, ya'ni geometry nodes Blender 293 dan beri qo'shildi. 292 da adashmasam yo'q edi. Xo'p, bu narsa o'zi asosan Houdini dasturidan kirib keldi deb o'zimcha taxmin qilaman, o'ylayman. Undan tashqari yana bizda bor Maya'da ham bir ikkita protsedurnilik toolga qo'shildi 2024 versiyadan. Beri, tak, unga batafsil to'xtalib o'tirmaymiz. Motion grafika sohasi bo'yicha Houdini dasturining o'rni haqida ozgincha gaplashadigan bo'lsak, tak, ko'rayotganingizda ancha muncha anaqa protsedurnilik narsalar uje Houdini kuchli imkoniyatidan darak beryapti, ya'ni imkoniyatlari kuchli ekanligidan darak beryapti. Masalan, motion fx. To'g'ri, bu narsalarni Cinema Editor'da ili yoki boshqa bir dasturlar orqali qilsa bo'ladi. Lekin kamu kak degan narsa bor va har doimgidek bizlarni yo'limizga chiqib keladigan birinchi narsa crack yoki vzlom ili litsenziyani O'zbekiston sharoitida sotib ola olmasligimiz bo'lishi ehtimoli bor. Masalan, Houdini'ni eng qiziq joyi, ya'ni litsenziya qimmatligi. Masalan, bizga topadigan daromadimizga proporsional ravishda litsenziyani puli ham o'shanga teng bo'lsa, uje biz ishlatganimizdan naqa yo'q. Foyda bo'lmasligi tabiiy, shuning uchun imkon qadar kamida 2 barobar kattaroq summa topib ishlaganimizdagina biz mana shu dasturlarni litsenziyasini sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, Houdini'ni 12 ga bo'lman bo'ladigan bo'lsak, hop, masalan 269 ni bo'lamiz 12 ga. 22. 22 41 dollardan tushib kelyapti bizga. Вот, bu ancha yaxshi. Masalan, deylik boshqa dasturlardan imkoniyatlari ancha kuchli. Nima deydi, сложный ishlarga mo'ljallangan hamda juda tezkor va eng asosiysi bizda protsedurnilikni o'zida mujassamlashtirilgan dastur hisoblanadi va eng ko'p anaqa yutib ketadigan joyi mustaqil foydalanish uchun, masalan hobby sifatida ishlatish uchun umuman tekin versiyasi bor ekanligi shu joy bilan ancha muncha ajralib turadi. Mana bu yerda industriyalarda endi virtual realityga o'tadigan bo'lsak, mana virtual holatda masalan ko'rsak bo'ladi, mana har xil multfilmlarda tipa bunaqa effektlarni chiqarishdi. Uje bunga juda ham qiziqmaganman, lekin asosiy qiziqish bo'lgan motion design, motion grafika, film TV hamda game development bo'yicha bo'lgan. Masalan, deylik terrain bo'ladigan bo'lsa bizda, terrain bu tog'. Tog'i qilish davomida juda ham tezkor. Masalan, hozir bizda YouTube'da bitta anaqamiz bor. VFX Grace da, mana masalan mashina bir ko'radigan bo'lsak, bu kursi teaseri,
Şimdi pyro effektlerini hem bittesini tak bu real as küçük yine tutorial eken o benim amba koruyatken eledi bana bakma başlayalım good day and welcome juda tezlik bilan tog' sazdat qilinadi va mana bu vizriklari nima deydi masalan ancha sifatli darajada chiqariladi. Which includes making textures based on height layers in vegetation planning. Yani ko'rayotganingizda environment design uchun ham ancha udobniy dastur. Bu kurslarga hali beri to'xtalmaymiz. Xo'p, Houdini'ni versiyalari haqida gaplashadigan bo'lsak, masalan endi biz buni productdan yoki mashina joyi o'zidan deylik, mashinadan. Ha, bizda hozir bitta chiqayotgan, mana u har bir joyda chiqyapti. Free versiyasi, indisi bor mana. Free Houdini download appetinsimi, chalitsin bossi learning edition. Degan bo'lsa, masalan free download bossi. Juma bitta installerlari chiqib keladi. Xo'p. Endi hozirgi eng optimal versiyasi 19.0.561. Men maslahat bergan bo'lardim. Hali 19 versiyaga o'tmaslikni o'rganish davomida masalan 16, 17, 18, 5, 18 versiyalari ham ancha-muncha imkoniyat qilib beradi. Vot. Houdini'ni qayerdan yuklab olsak bo'ladi? Birinchi yuklash o'sha saytidan, ikkinchisi mana bu yerda Telegram kanalimiz orqali SiteFX Houdini dasturini mana 18.5.759 versiyasini 64 bitli variantini ko'chirib olsangiz bo'ladi. Faqat 64 bitli variant ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, endi buni o'rnatishni ko'ramiz. O'rnatish qanaqa bo'ladi? Mana bu yerda men create qilmayman, V-Ray o'rnatmayman, kerak emas. O'zini shunda sketch qilib olganman, ikkita klik bosaman va azgacha kutaman. Kutaman azgacha. Mana chiqib keldi setapi. Yes bosaman. Sekin kutamiz, mana unpack jarayoni ketyapti. Hoppa, mana akushkamiz chiqdi. Next. Hoppa, meta ay agoy. Hoppa, meta. Deyarli mana ham qo'shib qo'yamiz. Next. Bularning hech qaysini qo'shmaganim ma'qul. Masalan, qo'shilsa o'sha Houdini'ni engine bor, Houdini engine o'shani to'g'ridan-to'g'ri ulab beradi boshqa dasturlarga. Next. Va yana next. I next. O'rnatib bo'lishini kutamiz. Bu jarayonni videoda tezlashtirib yuborishimiz ham mumkin, shuning uchun juda zerikarli bo'lib qolishi ehtimoli bor. Hop, bu o'rnatib bo'lguncha yoki Houdini'ni biz o'rganish davomida nimadan, ya'ni masalan qaysi manbalarga, qaysi ishonchli manbalarga e'tiborimizni qaratishimiz kerakligi haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda saytni o'zi learning o'tadigan bo'lsak, mana get started boshlash. Hop, mana birinchi start here. Mana introduction, sekin-sekin o'zi anaqalarga bo'lib chiqqan. Hop, mana start here, urvenligi, mana bitta basics, undan tashqari bor bu yerda transition guides bor. Hop, mana o'zi sekin-sekin bir-biriga bog'lashni ko'rsatgan. Masalan, deylik, vellum. Vellum bu bizda matolar. Bossak mana shu yerdan ko'ramiz tutorialda nimalar ko'rsatilgan. It's Houdini time. Let's check out another node. Vellum cloth.
Cloth is super fun to play with in Houdini. There are many fun things you can do with it. Let's quickly walk through the basics of setting up cloth simulation. Drop a big for a cloth simulation mesh. This gives some nice triangles. Cloth simulation. Steady. Houdini constraint distance. So you'll make your cloth bigger or smaller depending on its number. You can also use a float attribute such as attribute paint to paint the areas you want a higher rest length, which I use all the time. The cloth node is obviously not limited to actual cloth only. You can also use this on geometry to get some nice clothy behavior. Let's jump back into our project and take a look at how we can set up. Har xil hayrlar var ekan. Bundan tashqari bizda eng ko'p masalan video urok tutoriallar, kurslar chiqarib butun dunyoga mashhur bo'lgan Rebel Way sayti bor. Sabir Jelassi nomlangi inson tomonidan ochilgan Rebel Way orqali ham anchamuncha nima deydi? O'rgan vositalar bo'ladi. Buni ham masalan u kurslariga qatnashib birinchi navbatda biz nimaga e'tibor berishimiz kerak? Birinchi navbatda biz studentlarning qilgan ishlariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Shunda biz o'qitadigan odammi ili o'quv markaz ili qaysidir bir platformani darajasini chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Hop, ko'rayotganingizda deyman bitta our instructorlar bor ekan. Buni YouTube kanaliga o'tamiz. Birinchi navbatda YouTube kanal. Tamamiz. Bu yerda negadir ochilmayapti, nima? About. Bunga bir qarab qo'ysak, hali o'rnatish jarayoni ketyapti. Bundan foydalangan holatda biz ishonchli manbalarni ham qidirib topishimiz kerak bo'ladi. Eng zo'ri Rebelway YouTube deb qidirsang, mana chiqib keladi YouTube kanali. Kitamiz va shu yerda bitta narsani qaraymiz. Student worklarni ili demoreal playlist ko'rsa. Yana qidiramiz. Rebelway Student Rail. Mana 2021-yildagi kurslardan olingan natijalar kirib ko'rsak bo'ladi. Hoppa. Bu yerda nomini ham yozgan. Hoppa, mana game dev. Ko'rayotganingizda zriflar, explosion. Destruction. Вот, mana destruction yana. Portlash, destruction. Вот, mana chiqib keladi, har xil effektlar. Bu kursda real videosi ekan. Mana ko'ramiz. Houdini can do much more than simulation. Houdini is a design tool focusing on abstraction and non-traditional effects. We'll be looking at lots of inspirational forms from nature.
particle effectli. Architecture and learning how to create procedural networks that capture the essence of them. Magical. Rather than completing one large project, we'll be tackling small tools and concepts that you can use as building blocks for larger ideas and visions. The goal is to get you thinking procedurally, embracing the core concepts of Houdini and pushing you into new creative territory by expanding your tool set. Here's what you will learn. Week 1. We need to start from an understanding of design principles and how they relate to CG image creation. It's not enough to press random buttons and hope for a good result. We need to know why we are doing something, not just accept that it feels right. Week 2. What does it mean to make something more organic? A lot of times it means we need to add variation in... Xullas, bularni o'zingizga ko'rib tanish chiqsangiz bo'ladi. Linklarini mashi qidirganlik holatda qidirsangiz ham chiqadi yoki video ostiga description ga belgilab yozib kirgizib qo'yamiz. Hop, buni o'rnatish jarayonini belgilashtiramiz. Mana ko'rayotganingizdek, dastur ham o'rnatildi. Va nihoyat finish bosamiz. Finish bosgach, bu yerda mana dasturimiz chiqib keladi. Hoppa. O'rnashib oldi. Bitta bosamiz. Mana qa ko'shga chiqib keladi. Hop. Mana bu chiqqan joyda bizi alışımız kere bolada install or reinstall Mapfre Apertins License Apertins başını basamızı automatikski next accept bunu kere kubu oturmayayım ben çünkü keremez şu zamham imkaniyatları Houdini FX versiyası buna Apertins mi? Ne kamerikiski? Non-commercial litsenziyasının imkoniyatları değerli bir xil. Kitabını da özgeçelim. Hoppa. Mana uje litsenziyani avtomatik tarzda aldı ve orna. Hiç qanaqa muammolarsiz mana non-commercial litsenziyamiz uje o'rnatildi. Max ham bundan tez ochilar edi. Вот, mana dastur interfeysi ochildi. Qolaveradi. Juda ham tezlik bilan ochildi. Yo'q. Hop, masalan, mana transfer bo'ladi. Hop, shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Video blogni yakunlaymiz. Houdini dasturiga qiziquvchilar yoki Houdini dasturi haqida yanada batafsilroq ma'lumot oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, mana bu o'zimizning kanalimizga taklif qilamiz. Telegram kanaliga bemalol kirib, obuna bo'lsangiz, xudo xolisi bunga ham kommentariya guruhi ochilmoqda. O'sha guruhga kirib, savolingiz bo'lsa, bersangiz, imkon qadar Allah qodir qilgan darajada yo'l yurib to'g'ri nafrlini ko'rsatishga harakat qilamiz. Shu bilan bugungi blogimizni yakunlaymiz. Ko'rsatilgan YouTube kanallar, linklar hammasi descriptionda beriladi. Video yoqqan bo'lsa, like, comment, podpiska esdan chiqmasin. Qiziquvchilar albatta fikrlarini kommentariyada yozib qoldiringlar imkon qadar. Har bittasiga, har bitta kommentariyani inobatga olishga harakat qilamiz.